Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Bugün o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Kelin keldi, inan bugun to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Yaşa baxt oğlum. To'y deganda detallarni qo'ymak kerak. Qiyin kunda arasini qo'ymak kerak. Yaqin kelin yuragida o'ti bordi. Bugun to'yda jo'shib-jo'shib o'ynash kerak. Kelin keldi, inan bugun to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynotalar, qaynonalar o'ynasin ey. To'qqizidan beshik endi to'y bo'ladi. Go'zal san'atkorlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin. Kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam, bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi alpomish yigit, kuyovto'ra kelin muborak bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kuyov bo'libsiz, biringiz kelin, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bugun yoshlar, baxt, visol to'ylaringiz. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi onang. Oq harir ro'moling nafis bir chechak. Oq poyandoz turfa gulga to'ldi ostonang. Bu kechaning oq niyati sensan kelinchak deya kelin salom kelin ko'zimizga boshlaymiz azizlar. Avval boshlab Allohni yod etaylik yoronlar, payg'ambarlar ruhini shod etaylik yoronlar. Tog' toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan, eshitmadim demanglar, avval Xudoga salom. Turnalarga tom bergan, ummatim deb jon bergan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang Parvardigor, uningga salom yor yor. Qabul aylang Parvardigor, unga salom yor yor. Makkatilloning yo'lida, joy namozi qo'lida, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang payg'ambarimiz, sizga salom yor yor. Qabul aylang payg'ambarimiz, sizga salom yor yor. Boshida ro'mol to'r bor, yuzida iymon teg'i bor, eshigida tol bor, g'aribgina tom bor. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Qaynonasiga kelin salomlar muborak bo'lsin. Darvozasini keng ochgan, moli dunyosin sochgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Joy namozi qo'lida, Makkatillo yo'lida, kelin salom assalom. Turkmanistonda o'tirgan Abduhalil bobojonimiz hamda Anarxon mamajonlari uchun kelindan salom bo'lsin. Qarsaklaringiz bilan azizlari. Dangillatib to'y bergan, mangillatib qo'y so'ygan. Kelin salom assalom. Qaynotajonisi uchun egilib turib 3 marta salom bo'lsin. Qaynotajonisi kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Baxtli bo'lingizlar kelin kuyovlari. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom assalom, qaynog'ajonlar uchun kelindan salom. Qaynog'ajonlari kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang qaysingillari, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaysingillari. Sizga salom yor yor. Kostyum-shimlar yarashgani, to'y kamiga qarashgani. Kelin salom, assalom, qaynog'a jonisi uchun 3 marta salom bo'lsin, qarsaklaringiz bilan azizlar. Qaynog'a jonisi, kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Chaynakda choyning shammasi, aylanib ketsin hammasi. Kelin salom, assalom, kuyovturamizning ammajonlari uchun kelindan salom. Bo'lam, bo'lam, bo'laman, bo'lam kelsa kulaman. Bo'lam to'ylar qilganda yugurib, yugurib xizmat qilaman deb kuyovturamizning bo'lajonlari uchun kelindan salom bo'lsin. Sayraxonim tog'ajonlar uchun. Kostyum shimlar yarashgan, kam ko'ziga qarashgan. Kelin salom qiladi, imo bilan egiladi. Qabul aylang tog'ajonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang tog'ajonlari, sizga salom yor yor. Mehmon kelsa xush degani, mehmonxona bo'sh degani. Kelin salom, assalom, bekajonlar va ovsinjonlar uchun, yangajonlar uchun kelindan salom bo'lsin. Kostyum shimlar yarashgani, to'yda qizlar talashgani. Kelin salom, assalom, kuyov jo'ralari sizlar uchun salom bo'lsin 3 marta. Kuyov jo'ralar bo'sh kelmang, kelin salomlar muborak bo'lsin. Qarsaklar bilan azizlar. Barakalla kuyovjonlar, kuyov jo'ralar. Barakalla do'stlar, do'stligingiz abadiy bo'lsin. Do'st diydori ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Bahodirjonning yurak do'stlari, barchalaringizga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, assalom, kuyovturamiz uchun 3 marta salom bo'lsin do'stlar, qarsaklar chalib qo'yaylik. Barakalla, kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Endi esa kuyovturamizga iltimos qilamiz, kelinoyimizning oyisini ochib qo'ysalar. Ol ro'molim boshimdan, silavasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak kuyovturamiz Bahodirjonga toy ekan deb yana bir marta qarsaklar chalib qo'yamiz. Kelin-kuyovlarimizga baxt tilab qolamiz. Keling kuyovtur bugun sizning ismingiz, yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, birga to'lsin dilingiz, chinordek uzoq bo'lsin dunyoingiz. Shoh-tulparda ulay chopaydi. Kelin-kuyovlarimizning ota-onalari uchun sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Ota-onalari, rahmat ularga, onajonlari. Qo'l yuz tutdim cho'zguncha bo'y past. Sizni unutganim rost. Boshga boqdimi boshingiz, yo'lim polab bitdimi toshingiz. Siz mehribon, men bag'ritoshing. Sizni unutganim rost. Bolam, bolam, dedingiz. Nima ko'rdingiz bolangiz? Nima ko'rdingiz bolangizdan? Nima ko'rdingiz bolangizdan? Barakalla, Bir kun qo'rqon, bir kun shoshdim. Do'stlar bilan jam bo'ldik oshni. Bir kun qo'rqon, bir kun shoshdim. Do'stlar bilan jam bo'ldik oshni. Ming malakli xayoli boshda. Ona seni unutganim rost. Ming malakli xayoli boshda. Ona sizni qo'shimda bosh. Baytlar bitdi, maroq ish osh. Bekor bo'lsam boshimda bosh. Sog' bo'lingizlar. Onajonlar sovg'alari muborak bo'lsin deymiz. Bormikan dunyoda onadek shirin so'z, onalarimiz quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin yulduz deymiz azizlar. Endi azizlar kelin-kuyovlarimizni vals soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Marhamat. Boshlar quvonchim ko'rkam sochila boshlar, chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim tunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Shirin so'zlaring ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring aqlimni olar. Hamma shartiga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Azizlar san'atkorlar, soz bilan gulroz qarsaklaringiz bilan kelin-kuyovlarni bezatishga dasturxonda chiqishga ruxsat beramiz. Yaxshi niyat qilganlik to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zal shirin shirinlari bilan, ertaga umrimizga o'ynab qo'shar. To'yning fayzi, to'yning ko'rki sizday akajonlar bilan so'z navbatini tabrik navbatini Avaz akamizga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Dunyoda biz ham bir yashasak mayli. Men emas omadim kuldi, sen kirdin kitobim ochildi. Bo'ldi-da, birodar, bo'ldi-da, biz ham bir yashasak mayli. Cho'chqaning e'tibor etida, zartanib turganlar betida, Xudoning hovlisi chetida, biz ham bir yashasak mayli. So'zlarim yoqmasa tinglamang, qanday qaqilab chopmang, haqimda g'iybatlar to'qimang. Biz ham bir yashasak maylimi, biz ham bir yashasak maylimi, biz ham bir yashasak maylimi. Qo'limiz ashkor yurtida. Ko'zmunchog'ing uzilibdi, negadir shu kunlarda xayollaring buzilibdi. Menday oshiq g'arib qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'zmunchog'ing qo'lingdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Ushbu oyning tillosiga, ushbu kunlik yallosiga, xayolilar vafo qilar o'zi suygan shaydosiga. Tillolarga to'ymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im boy qo'ynida. Ortidan sen gul olasan, kiyganing kimliging aytar, olibsan hayvondan batar. Menga beling tushmagandim engning jamollari sirdan. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Negadir shu kunlarda xayollaring buzilibdi. Tillolarga to'ymading, meni ham bir o'ylading. Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im boy qo'ynida o'ynading. Ushbu boyning tillosiga, uch-to'rt kunlik yallosiga, xayollarni vafo qilar o'zi suygan shaydosiga. Tillolarga to'ymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im boy qo'ynida o'ynadingmi? Ko'zmunchog'im qo'lingdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Negadir shu kunlarda xayollaring buzilibdi. Menday oshiq g'arib qolib, boyga ko'zing sutilibdi. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Bilmadi yor ikkimiz. Biz kuyganlar kuymaydi attak, ko'rsatarlar kuylayverdik. Qachon bitar haqiqat yarang, qachon bitar haqiqat yarang. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Senga xos, ala ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ala ko'z gel bari, hey, qora ko'z gel bari. O'ynachi shu qizga bu san'atimiz ko'kidir. Bizga o'yin kulgudir. Ala ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ala ko'z gel bari, hey, qora ko'z gel bari. Shahrimizning yoshlari, opalarimiz, akalarimiz ham uchmasdan. Katta ko'ylak dizingda, duymadim gül yüzüngda. Katta ko'ylak dizingda, duymadim. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Синие-синие глаза, давай мы танцуем до утра. Мама, папа, Лиза, тебя крики глаза, между нами красная полоса. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Тихо-тихо, познакомиться давай, по-румынски наливай, когда есть карачай, попробуем давай, а на ясном давай. Ай, девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Aksana, aksana, kadam basıp dana dana, geldi yarıma tamana, çalamazsan için gitara. Aksana, aksana, aksana. Al canını al, sen yanımda kal. Sözlegen lebinden bal damada bal. Kuzin oynama, beni kıynama. Sen o'zingga bunchalar mani bog'lama. Al canımni al, san yanımda qal. So'zlaringni labingda aldamadi bal. Ko'zing o'ynama, mani qiynama. San o'ziga bunchalar mani bog'lama. Qadamim bosib mana, keldi yarima tamana. Chalaman sani gitara. Baksana, baksana, baksana. Qadamim bosib mana. Qarindoshlik bo'lib ketgan, bir do'stim bor boylikka. Eslamaydi dema qaytam yodimdasan. Jon do'stimsan, tanamdagi jonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymayman doim yonimdasan. Do'stim deding dunyoning barchasi yolg'on. Do'st bo'lmaydi do'stsan sharob yoki jalon. Qayda bo'lsang ham sog' omon. Mening do'stim, mening do'stim. Qo'rqma do'stim, mol dunyo kelar ketar. Yolg'onchida hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlar birga tinib yetar. Mening do'stim, mening do'stim. Shake, shake. sochin to'ylar ko'payadi. Shunday to'kin sochin to'ylarimiz ko'payib o'sin azizlari. Mehmonga sen dasturxoning bilan bori, yasangin shavkati shoning bilan bori. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bori. To'y kuni keltirsin baxt va omad. Doim yuringlarsiz sog' salomat. Uyingizni tark etmasin fayz baraka. Elimizda ko'paysin to'y baraka. Allohim Allohim bersin hammaga shodlik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz. Xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doim quvonch bo'lsin, qayg'u arisin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Orzuli dunyoda orzular qilib, sarobu armonni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib. Sevgingiz yuraklarda yagona bo'lsin, yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan har qanday ona dunyoda eng baxtli qaynona bo'lsin. Do'ppisini otsin osmonga, ko'zi kulib boqsin zamonga, qo'linda dil uzatsin nonga. Hayot bo'lsa kimning onasi, go'zal taqdir peshonasi bor, tillo to'la koshonasi bor, Makka tillo ostonasi bor. Hayot bo'lsa kimning onasi. Bir onajonlarimiz uchun bir guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar. Onalarimiz boshimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin deymiz azizlar. Guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar, eshitilmayapti. Ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin, oila iqboli yaraqlab tursin. Bari tovoq, kel tovoq o'rtada sinmay, qido qidag'ayjonlar doimo bir-birini so'roqlab tursin. Chinor soya bo'lsin ona boshiga, tog'lar singillariga halaychak bo'lsin. Kelinchaklarimiz yetsinlar momo yoshiga, qizaloqlarimiz esa kelinchak bo'lsin deymiz azizlar. Ikki yosh sevishgan baxtli bo'lishsin, muhabbatu mangu ahdi bo'lishsin. Do'stu qadrdonga, elga vafodor, omadni serfarzand taxti bo'lishsin. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechangizga san'atkorlar o'zining sho'x-sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan, mana Bahodir akamiz ham elimizning xizmatida bo'lgan video kamerachi akajonimiz bugun baxt to'yini tutar ekan, albatta baxt to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Bugun sizning baxt visol kechangizga Omad bo'lingizlar. Yana ham shu davramizda kuyovturamizning Jo'ragul ammasi hamda G'uncha kelini bor bo'lsa davramizda kelingizlar. San'atkorlarning sozlari bilan Zargul, Zargul ammasi ekan, kelingizlar. G'uncha kelini. Zargul ammasi, G'uncha kelinlari kelingizlar davramizda bor bo'lsalaringiz. O'ynangizlar aziz san'atkorlar, chiroyli soz bilan. Hop! Zargul ammajonisi. Amma keldi, hamma keldi. Ammajonlar keldi davramizga. Hop, hop, hop. G'uncha. Kelingizlar, Zargul ammasi hamda G'uncha kelinlari kuyovturamizning. Ammajonlar bormi davramizda? Ammajonlar davramizda uchun bo'lsin. Hop! Ana. Chaynakda choyning sharpasi o'ynab olsin hammasi. Ammajonlar sovg'alari bo'lsin. Barakalla, sog' bo'lsin hammalar. Yana ham shunday ajoyib o'yinchilarimizdan Kelinoyimizning do'stlari, dugonajonlari Rushonaxon, Nodiraxon, Rahila, Farangiz hamda Leyla Anor do'stlari. Do'stlar, marhamat, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Kelinoyimizning dugonalari. Marhamat, Rushona, Nodira, Rahila, Farangiz, Leyla Anor. O'ynab olingizlar do'stlari. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Hop. Hop, do'stlari. Do'stlik davri, hurmat do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni, yurak do'stlari, bor bo'lingizlar. Marhamat. Marhamat do'stlari. Do'st bilan obod uyim, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas agar vayronadur koshona ham deya. Barakalla. Do'stlari, sog' bo'lingizlar. Azizlar, endi davramiz o'yinchilari bo'lgan shunda jimjigina qizalog'imiz Asalxon qizimiz hamda farzandimiz, jigarbandimiz Beganjon ham bugun davramizda. Shunday ekan, asal qizimiz Beganjon akamiz, Dilbar kelinimiz Qori kelinimizda bo'lsa kerak, Dilbarjon kelinimiz Rushonaxon hamda Gulshun hamda Guljimon opalarimiz davramiz uchun. Gulsun, Guljimon, o'ynab olingizlar. Asal qizimiz, jajjigina farzandimiz Beganjon akamiz Rushona, Guljimon, o'ynab olingizlar. Prezidentlar uchun bo'lsin. Hamma. Barakalla. Dilbar kelinimiz bormi davramizda? Kelingizlar. Rushona, o'ynab olingizlar. Prezidentlar uchun bo'lsin. Barakalla o'yinchilarimiz. Barakalla kelinlarimiz, singillarimiz, sovg'alar muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa sizlarning ham shunday farzand to'ylaringizda xizmat qilish barcha barchamizga nasib etsin. Yana ham shu davramizda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizdan Mazziyaxon, Barmaxon, Zarifaxon hamda Gulshon singillarimizni davramizga chorlab qolamiz. Kelingizlar, san'atkorlarning sozlari bilan Marziyaxon, Barmaxon, Zarifa, Gulshon kelingizlar davramizda bor bo'lsangizlar. O'ynab olingizlar. Marziya, Barmo, Zarifa, Gulshon singillarimiz. Hop. Aman. Rashidjon kamerachi ukamiz, Ramazonjon bugun bizlar uchun chiroyli yemaklar pishirib, ovqatlar pishirib turgan povur ukamiz Ramazonjon davramiz sizlar uchun bo'lsin. Yana shunday qo'shiqchi qizlarimizdan Sayyoraxon Eshtimirova hamda Marilaxon Eshboyeva bugun davramizda. Kelingizlar, sizlar uchun ajoyib prizlarimiz bor. O'ynab olingizlar. Ramazon povur ukamiz, Rashid videochi kamerachi ukamiz, Mavlidaxon Eshboyeva qo'shiqchi qizimiz, Sayyoraxon Eshtimirova qo'shiqchi hamda boshlovchi singillarimiz bugun davramizda xizmatda azizlar. Shunday ekan, ajoyib prizlar sizlar uchun bo'lsin. Shobahromjon Umborov uchun ham prizlar bo'lsin azizlar. Mana olingizlar. Barakallah. Salomat bo'linglar. Ramazon povur. Mavlidaxon, Rashid. Bahodirjon, sovg'alaringiz nasib bo'lsa farzandlaringizning to'ylarida qaytsin deymiz. Ilohim sizga Allohdan baxt tilaymiz. Yana shunday davramiz o'yinchilari bo'lgan kuyovto'ramizning do'stlari. Do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydigan, chin Bahodirjonday do'stini sotmaydigan do'stlarni davramizga taklif etamiz. Zarishjon do'sti, Doniyorjon do'sti, Bobashir, Sanjar, Ruslon hamda G'ayratjon do'stlari davramiz sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olingizlar. Zarif, Doniyor, Bobashir, Sanjar, Ruslon do'stlari, do'stligingiz abadiy bo'lsin. Do'st diydorin ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Do'sting bo'lsa teng bo'lsa, yurak bag'ring keng bo'lsa, shunday ajoyib davrada doim hamrohlik bo'lsa deb chin do'stlarni davramizga taklif etamiz. Marhamat, san'atkorlar chiroyli soz biladi. Zarifjon, Doniyorjon kelingizlar. Azizim, hayotdan shodlik bor bo'lsin. Ana shu shodliklar sizga yor bo'lsin. Qalbingiz orzu va quvonchga to'lsin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Azizlar, yana so'z navbatini, tabrik navbatini go'zal san'atkorlarimizga beramiz. Mardona shahrimizning bilbilga san'atkori Istanbul yuzimizda o'zining jonli ijrolari bilan elimiz, xalqimiz ardog'ida bo'lib, elimiz, xalqimiz oldida labbay deb xizmat qilib kelayotgan ko'chamimiz Faxriddinjon Saparov ham bugun sizning xizmatingizda. Go'zal osmonlarga qo'shig'im yoshib, Faxriddinjon kuylaydi beyormon. To'ylarda jo'sh urib qo'shiqlar bilan qo'shiqlar mast etar sizni beyormon. Sho'x-sho'x qo'shiqlari bilan Aziz opa-singillar. Bahodirjon kelin bilan Bahodir. Bugun aytadigan qo'shiqlarimiz faqat siz uchun. Rahmat. Qani ketdik. Hey, We're uchun bir ajoyib bir qarsoqlar bo'lsin. Sizlarga eshitilmayapti, qayta boshla. Sog'lig'ingizlar, salomatlar, davramiz o'yinchilari. Mana davramiz o'yinchilari chiri. Shunda ajoyib Zeytinburunda eng boy marketchi, magazinchi, boy akajonimiz Rustam Chupon nomida ham davramizga 200 lira pul tashladi. Rustam Chupon uchun qarsaklar bo'lsin azizlar. Rustam Chupon akamiz, sovg'alaringiz uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Rustam aka не только cho'pon, qo'shiqchi ham. Qo'shiq aytmaymiz, suyunasam qani, suyun. Ishboyim suyundik qani. Do'stim, kelmay aka. Cho'pon qo'shiq qayerdan bilsin? Kelmay aka, to'g'ri kel. Mana bir o'yinchilar sizga bir 200 lira priz qo'ydim. Yaxshi o'ynagan o'yinchilarga berasiz. Men qo'shiqni so'roq aytaman, mendan oldin sen tashlamaysiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana oshxona sizni va'da berdi. Bugun nevaramning to'yi. Nevaram mana Bobojonim degan qo'shiqni aytib berdim. Mana birovimiz to'rt qo'shiq aytdim. Sen kelin bilan qo'shiq qardi, baxtli bo'l. Inshaalloh nevaralarning to'yida xizmat qilaylik. Nasib qilsin bizga. Qo'shiq qardi nevaram. Bahodir nevara, baxtli bo'l, nasib qilsa qo'shiq qardi nevaram bilan. Nasib qilsa nima orzu niyatlaring bo'lsa, Allohjon hamma niyatlarni yaxshilarga yetkazsin. Hamisha sizlarga yaxshi to'ylar bo'lsin. Baxtli bo'ling nevara. Rustam aka uchun qarsaklar bo'lsin. Sog' bo'ling Rustam akamiz, salomat bo'ling. Azizlar, bugun baxt misol kechamizning juda ham chiroyli o'tishlari uchun Rustam Chupon nomidan kommersant Zeytinburunda eng zo'r kommersant akamiz nomidan davramiz o'yinchilariga 200 lira. Yana shunday ajoyib prizlarimiz Avaz akasi nomidan kuyovtaramizning 100 lira prizimiz bor. Albatta endi azizlar, davramizga o'yinchilarimizni prizlarga chorlab qolamiz. Prizlardan oldin kelinoyimizning opajonisining sovg'alari, Farahot yangasi kelinoyimizning opajonlari kelin kuyovlar atalangan sovg'alarni topshirib qolasizlar, san'atkorlar soz bo'ladi. Kelinoyimizning opajonlari, Farahot yangalari, kelinimizning onajonlari, otajonlarini davramizga taqdim etamiz. Rustam akamiz nomidan yana ham 10 dollar prizimiz bor. Sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Kelinoyimizning Kelinoyimizning Nargiz mamasi Feruzaxon singlimiz Iris Nargizaxon hamda Aysha mamalari davramiz sizlar uchun bo'lsin. O'ynab olingizlar, qizlarimiz. Shahzoda, Laylo, Feruza, Aysha mamasi, keling mamalarimiz. Sizlar uchun bo'lsin. Nargiz, Nargizaxon singlimiz bor. Nargiza. Nargiz Feruza. Azizlar, yana to'y egalarini, zargul opalarimizni, jo'ragul opalarimiz, qaynobalar, ovisinlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Zargul ammasi nomidan ham sovg'alarimiz bor, o'ynab olingizlar. To'y egalari marhamat davramiz. Qaynobalar, ovisinjonlar, ammajonlar nomidan tayyorlangan sovg'alar. To'y egalari davramiz. To'y egalari. To'y egalari marhamat. Kelinoyimizning opalari, Paroxod yangasi kelinoyimizning. Shular nomidan ham sovg'alarimiz bor to'y egalariga. Kelinoyimizning onajonlari marhamat, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Kelinoyimizning ona sovg'alari muborak bo'lsin barchangizga. Endi esa shirinchagina farzandlarimiz Dinora, Melek, Jansu, Roza qizlarimiz sovg'alar sizlar uchun bo'lsin. Jajjigina farzandlarimiz sovg'alaringizni qabul aylang. Dinora, Melek, Jansu, Roza. Yana ham shu davramizda tabrik so'zi uchun jajjigina, shiringina Begamjon ukamizni davramizga chorlab qolamiz. Keling Begamjon, bir qo'shiq kuylaydi ekan bizlar uchun jonli. Marhamat Begamjon. Bir do'stim var sizlardan bo'lardi. Bir do'stim var sizlardan bo'lardi. Konuştum da röptende gaplarni. Sağındırdım, sağındırdım bo'lardi. Sağındırdı, sağındırdı bo'lardi. Hey hey dostum dostum. ko'rishsin. Birdan bir tilagim baxtli bo'linglar. Shirin hayot qurib davron suringlar. Xalqimiz aytganidek, sevgida ayb yo'q, shu xonadon to'lguncha farzand ko'ringlar. Aziz kelin-kuyovlari, sizlarga yana bir bora Alloh baxt tilaymiz. Do'stlarimiz davramizga kelingizlar, pichoqlarni qo'llarimizga bergan holda. Kelin-kuyovlarimizga qarsaklar bilan baxt tilaymiz. Ilohim baxtli bo'lingizlar. Baxtdan qochib, omadga qopiling. Omad so'qmoqlarida yurib charchaganingizda, mehr chashmalaridan suv ichib, baxtli hayot kechiringizlar. Baxtingiz to'yingizda ham, shirinliklardan ham go'zal bo'lsin. Mo'g'dorli elimizda man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizga havas qilib qarasin deb do'stlarni qarsak chalib qo'yamiz. Do'stlarimiz shirinliklardan tottiramiz albatta. Kelin-kuyovlarga shunday shirindan shakar bo'lib berishini tilakimizda qarsaklar chalib qo'yamiz. Chaman sarvi bo'ldi Rabbning niholi, yasman otadi zulfning shamoli. Boshingdan to oyoq oqqa uradinga, ko'zni qamashtirmay oydek jamoling. Hayotingning oppoq suti muborak, kelinchakning baxtiyori husni muborak. Baxtli bo'linglar, kamalak bilan. Yerni aylanib surishi kamalak bilan. Yashasang yasha, ko'rpalak bilan. Umr aslo bir kun o'sha kun bugun bo'lsin Bahodirjon. Maysaxon, baxtli bo'lingizlar. Hayot yo'llaringiz bardavom bo'lsin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Oila saltanatiga qo'ygan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Sevib, sevilib yashang. Sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Barakalla Sayraxon. Bugun uchun ichamiz do'stlari, hayli g'amlar kechamiz do'stlari. Shunday go'zal davrada shampanskiy ochamiz do'stlari. Qani oling ichamiz do'stlari. Bugungi shod kunimiz uchun, istiqomat tilimiz uchun, bu chiroyli kunimiz uchun shampanskiy ochamiz do'stlari. Qani oling ichamiz do'stlari. Do'stlar qadahlarni ko'taramiz. Kelin-kuyovlarga ham qadahlarni bergan holda kelin-kuyovlarga qadahlarni beramiz. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda sevgining nomi uchun. Ko'taring do'stlarim bildir qadahni, kelin-kuyovlarning sog'lig'i uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, qadahlar jarangi yulduzga yetsin. Yulduz ham qo'shilib to'y kechamizga. Baxtli kechalarimiz Bahodirjon muborak bo'lsin. Do'stlarim qadahlarni ko'taramiz. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyoda Bahodirjon borligi uchun. Ko'taring do'stlarim bildir qadahni, kelmayimizning sog'lig'i uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, shunday ajoyib do'stlarimiz uchun. Barakalla do'stlari. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Onajonlarimiz bormi davramizda? Kelin-kuyovlarning onalari ham kelib, shohbozlardan, shirinliklardan totsin deymiz. Barakalla Bahodirjon. Hammasi bilan. Sog' bo'ling. Ammajoningiz baxtiga omon bo'ling Bahodirjon. Onalarimiz bormi? Kelingizlar shirinliklardan totingizlar. Dunyolarga olishmasman bor jahonim. Alloh menga berib qo'ygan sayavonim. Yo'lingizga gul topolmay xalakjonim. Sizni qanday quvontiray onajonim. Farzand ko'rib sevintiray onajonim. Shodliklarim sig'may ketar olamga. Bolam deya kirib ketsa xonamga. Farishtalar o'xshar deyman aslida. Farishtalar o'xshar mening onamga. Dunyolarga yetadigan sehri bor. Donolardan o'tib ketgan mehri bor. Farishtalar o'xshar deyman onamga. Farishtalar o'xshasin mening otam hamda onamga. Ota-bobolarimiz uchun do'stlarimiz chiroyli qarsak chalib qo'yaylik. Boshimizga omon bo'lsin, onalarimiz sog' bo'lsin deymiz. Boshim qo'yay bugun xotirxoyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Mehribonim, tanhoginam jonajonim, boringizga shukur deyman boringizga. Farishtalar o'tib o'nggi so'lingizdan, ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin men bolam degan tilingizdan, boringizga shukur deyman boringizga. Azizlar, Mo'g'dor elimizning yigitlarini ham bir ta'riflab qo'yaylik. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir. Har bir harfi mardlik uchun tijoratdir. Erkaklar bor, erkak deyishga hijolatdir. Erkakman deb ko'ksi qalqon turgan ham bor. Kelin-kuyovlarimiz baxtli bo'lsin deymiz. Mana shu davramizga Ramazon akasi tomonidan $100 sovg'alar bor edi. Marhamat, Bahodir, qabul qilasiz. Barakalla, sog' bo'ling, sovg'alar muborak bo'lsin. Azizlar, davrani kengroq olamiz, kelin-kuyovlarimizni vaqt soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Chol sozanda sozingni, hofiz yigit Shohbahobjon kuylasini. Davrani kengroq oling do'stlari, kelin-kuyov Bahodirjon, Fayzaxonim vaqt soziga, baxt soziga o'ynasin. Kelin-kuyovlar uchun ajoyib vaqt sozi, baxt sozi yangrasin. O'roljon kuylaydi. Shoshmasdan kuyovturamizning oshnalari hurmati shu ikkinchi valisimizni hammalaringizni o'rtadan tabriklaymiz. Sizlar uchun mana Gulxonim. Davom. Qani birlikda. Sizlar, sizlar yigitlar, qani yoshlar. Shuhrat akamizga tushib davom qilamiz. Yaşadım hiç solmadım, dadamın sayesinde. Düşmana har olmadım, dostlarga zor olmadım. Yaşadım hiç solmadım, dadamın sayesinde. Dadamın sayesinde, dadamın sayesinde. Yürümedim sürüm, dadamın sayesinde. Dadamın sayesinde, dadamın sayesinde. Yürümedim sürüm, dadamın sayesinde. Nasip bo'lsa, baxt tilayman yoshlar. Maysa, Bahodir, sizlarni sevaman. Nasip qilsa oshna, el havas qiladigan semya bo'lamiz oshna. Boshqa nima deyman? Hamisha sizning o'zing ayrilmasin, oshna do'stlarga ham rahmat, qatnashganlarga ham, shu yerda xizmat qilganlarga ham hammaga rahmat aytamiz. Nasip qilsa endi to'ygacha hep mutlu bo'lamiz. Bahodir aka, kelin bilan nasib qilsa baxtli bo'ling, qo'sha-qo'ringizlar, elning oldi bo'lingizlar, hamma orzu niyatlaringizga yetishingizlar. Oshnalarning otdan go'rka! Oshna go'rka! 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 Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Qabrlik yaxshi. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Dostum, dostum, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Dostum, dostum, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bismillah, bismillah, qardoshlar. Svenska, школа, ingliz. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizni yuragimiz solib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Ey, bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizni yuragimiz solib ketgan. Dostum, dostum, sog'indirma, sog'indirma bolalikni. Dostum, dostum, sog'indirdi, sog'indirdi bolalikni. Barakalla, Shahboz jonim borib, sog' bo'ling deymiz. Azizlar, kelin-kuyovlar uchun ataylangan nikoh uzuklarimizni taqib qo'yamiz. Jo'rajon, yangajon esa keling marhamat, san'atkorlar soz bilan. Kelin-kuyovlar uchun ataylangan baxt uzuklari, nikoh uzuklari muborak bo'lsin. San'atkorlar chiroyli soz bilan. Qarsaklar bo'lsin do'stlarimiz, nikoh uzuklarimiz muborak bo'lsin. Oltin uzuk taqib yo'lning qo'liga. Kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatingiz shirin turmush qurmoqlik. Oq fotiha tilaymiz. Baxtli bo'lingizlar. Hayot yo'llaringiz bambamon bo'lsin. Nikohlaringiz muborak bo'lsin. Nikoh uzuklari muborak bo'lsin, baxtli bo'lingizlar. Nasib bo'lsa, shunday bir vaqt topingki, man baxtliman degan maqomli elimizdagi barcha kelin-kuyovlar sizning baxtingizga havas qilsin. Baxtli bo'ling kelin-kuyovlar. Azizlar, Yurak umr bo'yidir. Ko'chalar u muhabbat bilan oshiqlarning sinovidir. Sinalar u sadoqat bilan. Barakalla, sog' bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar. Baxtingizga ko'z tegmasin, Bahodirjon. Azizlar, kelin-kuyovlarni davramizga olamiz. Gul otish mazmuni kechiramiz. Mana shu davramizga kuyovjo'ralarimiz uchun yigitlar prizlar bor. San'atkorlarning sozlari bilan. Marhamat, kelin-kuyovlarimiz davramizni qurib o'tingizlar. Tez bunday turingizlar, kelinayimizning qo'llariga gullarni bergan holda bo'ydoq yigitlarimiz, qizlarimiz kelingizlar. Ha, uylanmak vaqti kimniki bilib olamiz. Uylanmak kim uchun? Yanagi oylarda, yanagi haftalarda to'ylar bo'lsin yigitlarimiz. Chiroyli qizlar bilan baxtli bo'lingizlar. Gul otish mazmuni kechiramiz. To'y navbatini talashmasdan yigitlarimiz, talashmasdan ilib olamiz. Qani, kelinayimiz 1 2 ketdi. Hamma. Qani yigitlarimiz, uylanaman degan juda ham ko'p ekan. Soz bo'lsin. Hop, ana ana ana. Yuragida quti bor yigitlar, uylanaman degan yigitlar, ana shu yigitimiz. Hazırlar bo'lsin. Yanagi to'ylar sizlar uchun bo'lsin. Kelinayimiz shunda bo'lsin. Gullarni topshiramiz. Mana shularning to'ylarini qilish barchamizga nasib etsin deb qarsak chalib qo'yamiz. Sizlarga ham shunday yaxshi kunlar nasib etsin deymiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Chakir jo'ralarni davramizga chorlab qolamiz. Hammalariga sovg'alar bor ekan. Ko'rprizlar yigitlarimiz uchun. Hoppa! Bahodirjon sizlar uchun ham ajoyib prizlar qo'yib tursin deymiz. Shunday ekan endi kelin-kuyovlarimiz uchun ajoyib duo berib qo'yishsin. So'z navbatini yana Avaz akamizga beramiz. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi ko'nglingiz to'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt visol to'yingiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin Bahodirjon. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymizda. Avaz akamizni davramizga taklif etamiz. Kelin-kuyovlar uchun chiroyli javob berib qo'yishini so'raymiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari xo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Allohim o'zi asrasin deb jonli bobosini davramizga taklif etamizda bir chiroyli duo berib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Keling, jonli bobojonisi, so'z navbati sizga. To'yimizning yakunida kelin-kuyovlar uchun bir chiroyli so'zlar bilan, duolar bilan bobojonlarni davramizga taklif etib qolamiz. Jonli bobojonisi bormi davramizda? Keling. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana to'yimizni yaxshi o'tkazinglar. Rahmat hammalaringizga kelganlaringiz uchun. To'yimizni endi yopiq qilamiz. Rahmat hammalaringizga, kelin-kuyovlar baxtli bo'lsin. Jon sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Davomini endi gaplashsak nasib qilsa. Aziz mehmonlar, rahmat kelganlaringiz uchun ilohi amin. Ko'p qo'l bersin, qo'shig'a, boshiga baraka bersin, ketmasa kelagan bersin. Hamsha shu xonadonda, shu xonadonda to'y bo'lsin, hech qanday yomonlikqa jo'z tushmasin nasib qilsa. Sog' salomat diydor ko'rishmak hammamizga nasib qilsin. Amin. Duolaringiz ro'yobga chiqsin deymiz. Ro'zg'or kamlarini bitkazaman deb, yangi solgan joyini bitkazaman deb, o'g'il qizini uzataman deb halol mehnat qilib rizqini terganlari, omonlik Turkiyada yurganlari. Musofirlik oson emas, kelib ko'rgan biladi. Oila farzand, ota-ona farzand sog'inchi bag'rimizni tiladi. Shukr qilsak, sabr qilsak, yaxshi kunlar keladi. Ushoqlarimiz mog'dorni deb ichadi. Musofirda yurganlar do'stingiz omon bo'lsin, joningiz omon bo'lsin deymiz. Shunday ekan, kelin-kuyovlarga yana bir bora baxt tilaymiz. Aziz to'yga kelgan barcha san'atkorlar, to'yimizda xizmat qilgan barcha xizmatkorlarga sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Bir chiroyli muzika bilan, yor-yor bilan kelin-kuyovlarimizni baxtli xonadonlarga kuzatib qo'yamiz. Azizlar, yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sizlarga xayrli oqshomlar tilaymiz. Marhamat. Ravshan akamizning hurmati uchun Köyten dağda biten gülüm bir sen. Bilmem bilmem kimin yarı sen. Kavuşmasın. Bilmem kimin yarı sen. Bir sen. Bilmem Oshnalarimizni yana kuzatib qo'yamiz. Hay hay o'lan, jonim o'lan, o'lan shu qiz yor yor o'lan shu qiz.